Xiaomi'ning hududidan bitta 3 xonalik uyimiz sotuvga chiqyapti. Assalomu alaykum hurmatli mijozlar va hurmatli bizani kuzatib boruvchilar. 6 qavatlik novostrojkamiz 3-qavatda bo'lyapti. Zolotoy etaj o'rtada. Asosiy kirish qismimiz uzun koridor bo'lyapti. Chiroyli prixojniy mebel qilingan. Ko'rayotganingizdek, hamma xonalarga alohida kiriladi. Birinchi eshigimiz bu. Katta oshxonamiz bo'lyapti. Deraza bor, kuxona mebel qilingan, texnikalari bor, bemalol o'tirib ovqatlanish uchun joy ham bor. Isitish tizimi двухконтурный котел. Umumiy kvadraturasi 77 kvadrat bo'lyapti. Bu yerda esa sanuzol, to'rda dush, sanuzol ham kattagina. Va mana bu yerda esa kattalar uchun yotoqxona qilingan, barcha sharoitlar bor. Ko'rayotganingizdek, ilohim hammamizga mana shunaqa uylar olishni nasib etsin. Koridorimiz oxirida bitta bolalar uchun yotoqxona qilingan, bir kishilik. Shkaf, divana qo'yilgan. Bu yerda esa mehmonxonamiz bo'lyapti. Mehmonxonamiz ham kattagina, ko'rayotganingizdek, mehki mebellar qo'yilgan, ajoyib chiroyli remontlar bilan attachment bo'lgan, ajoyib katta televizor va katta lustra qo'yilgan. Samarqand shahar Xiaomi'ning hududida Rustam Sho'rbon orqasida bo'lyapti. 3 xonalik 3-qavatda 70 kvadrat, narxi 77 ming, yana savdosi bor. Faqat naqd pulga. To'liq ma'lumot uchun pastda nomerlar qoldirma, bemalol telefon qilib aloqaga chiqinglar. Bizlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun bitta videoga like va podpiska bosishdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'linglar.